qanchalik qiyin bo'lmasin, xalqimiz bilan birga pandemiya sharoitida, karantin sharoitida barcha talablarga amal qilgan holda ishlash va yashashga o'rganishimiz kerak. Koronavirus, karantin va prezidentlar. Davlat rahbarlari ham yuz niqobida yurishlari kerakmi? O'zbekistonning prezidenti misolida bo'ladimi? Rossiya yoki AQShniki? Global pandemiya sharoitida bu kiberfazoda ko'pchilikni eng ko'p o'ylantirayotgan, qiziqtirayotgan savollardan biri bo'ladi. Omma ko'z o'ngida niqobli-yu, niqobsiz ko'rinish berib, ularning o'zlari ham shu kunlarda bu bahs-u munozaralarni yanada qizitishgan. Suz sizga berilganida esa fikr mulohazalarning turlicha ekanini ko'rish mumkin. Deylik, followerlarimizdan biriga ko'ra, prezidentning o'zi har narsada shaxsiy o'rnak bo'lishi kerak. Maska taq deb o'zi taqmasdan yursa, ko'pchilikka ta'sir qilmaydi. Boshqalarning nazarlarida esa hech qaysi prezident maska taqmayapti. Chunki o'zimi yoki nusxasi ekanini bilish uchun uning yuzi ko'rinishi kerak. Aftidan yuz niqobda yurishni afzal bilayotgan prezidentlarni nazarda tutarkan, yana birlari: virus odam tanlamaydi-ku, to'g'ri qilishgan. Yoki albatta, hech qanday lavozim kasallik yoki o'limdan saqlolmaydi. Ehtiyot bo'lgan yaxshi qabilida fikr qoldirishgan. Ayrim followerlarimiz esa davlat rahbari bo'lgani uchun prezidentlarning yuz niqoblarda yurishlarining hojati yo'q deyishgan. Xuddi shu fikrning ortidan qoldirilgan qator kommentlarda esa sog'lik har kimning o'ziga kerak. Prezidentlar hamma qatori odam yoki qonun hamma uchun bir mazmunida fikrlar yozib qoldirilgan. Ularga virus yuqmasligining kafolati bormi deya savolimizga so'roq bilan javob qaytargan internet foydalanuvchilarining ham borliklari ko'rilgan. Savolimizning buncha sovuq ekanini aytgan boshqa bir followerimiz esa prezidentlar ham odam, ularga ham ehtiyot choralari ko'rish kerak degan. Ayni shu fonda kommentlar orasida maska hech nimaga yordam bermaydi. Bir tarafdan qaraganda maska taqmagan ham to'g'ri. Chunki oddiy xalq sal bo'lsa ham xavotirdan yiroq bo'ladi mazmunidagi mulohazalar bitilganlari ham ko'zga tashlangan. Yana birlarga ko'ra esa xohlasa taqsin, xohlamasa yo'q, hech kimning ishi bo'lmasin. Boshqa bir followerimizning yozishicha esa pashadan fil yasash degani shu bo'lsa kerak. Bu masalada siz nima deysiz? Sizning fikringiz qanday?